Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun xudo xolasa Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchasining Po'latchi mahallasida tayyor parnigimiz bor ekan, sotilar ekan. Hozir tanishtirib o'tamiz. Mana bu tomondan ko'rinishi, buni uzunligi 14, eniga 7,5. Hozir ichki qismlarini ko'rsatamiz. Mana aziz do'stlar, ichki qism ko'rinish holati. Albatta bu parnik ishlatsangiz ham bo'ladi. Yana variantlari ko'chma to'yxona qilsangiz ham bo'ladi. Bundan juda yaxshi nimalarda foydalansa bo'ladi. Mana bu qismlarini hozircha svorka qilingan bu. Keyinchalik nima qo'yib, oshiq-moshiq qo'yib ajratiladigan qilsa bo'ladi. Buzib tiziladigan bo'ladi albatta. Kichkina to'yxona ham bo'ladi. Ko'chma to'yxona deyiladi o'zimizda. Razmerlarini aytdik. 14, zinasiga 14, eniga 7,5. Mana azizlar. Albatta bu materiallar, rossiyski materiallar. Yana o'zingiz agar qo'shimcha qilaman desangiz, ozroq xarajat qilsangiz, kattaroq ham bo'ladi. Mana aziz do'stlar. Kim agarda biznes boshlamoqchi bo'lsa, biznes qilsa bo'ladi, aytganimizdek to'yxona qilsangiz ham bo'ladi, chiroyli parnik ham bo'ladi. Biz tayyor parnik bu. Egalari ishlatmayotgan ekan, shunga sotishayotgan ekan. Hozir telefon nomerlarini ham aytib o'tamiz, narxlarni ham aytamiz. Telefon nomerlarini opsiyaga yozib ham qo'yamiz. Telefon orqali kelib ko'rib, narxlarni yana ham kelishasizlar. Bu burchaklarni prijina holat qilib mahkamlanib kelsa bo'ladi. Mana klinka mahkamlangan. Albatta hamma sharoitlar bor. Mana aziz do'stlar, ma'lumotlarni aytdik, yana aytib o'tamiz. Xohlasangiz issiqxona qilasiz, xohlasangiz ko'chma to'yxona qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, egalaridan 12 million xarajat qilingan. Shunga qarab yana ham o'zlaringiz kelishasiz. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz. 93lik 236 6012. Opsiyaga ham yana qoldiramiz nomerlarni. Bemalol telefon orqali bog'lanib, kelib ko'rib savdo qilishlaringiz mumkin. Manzil Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchasi Po'latchi mahallasida. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.